Tracker 1ga qiziqqanlar bo'lsa, yana mana bitta Tracker 1. Hamma yoq заводской holat. Ko'lik to'p qo'yilgan ekan. Yili nechi ekan aka buni? Yili 19mi? 19mi? Yurganichi? 117 ming. Metani bor ekan. Kraskasi toza. Hamma yo'g'i zo'r. Nech pul deyapsiz aka? 12 300 deyapsiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nomeringiz nechi edi? Nomeringiz 93lik. 93lik? Ha, 578 578 20 70. 20 70. Qatta mashinasi aka? Bunga chetda bo'ladi aka. Katta bo'ladi. Genam qilsa bo'ladimi? Ha, kelam bo'ladi. Dubayda aka bo'ladi. 12 000 qancha? Chetda bo'ladi. 12 300.